Bu o'yin o'zgartiruvchisimi yo quvonishga hali juda erta. Vaksina topilgani haqidagi yangilik butun dunyoni xursand qildi. 50 million odam virusni yuqtirib, 1 million 200 inson yostig'ini quritgani uchun ko'pchilik vaksinaga yagona najot vositasi sifatida ko'z tikib turibdi. Vaksina 90% samarali deb ko'rilmoqda. Britaniya hukumati 40 million doza vaksinaga buyurtma berdi. Har bir odam 2 marta emlansa, 20 million kishida immunitet hosil qilishi mumkin. Ammo hozircha Britaniya bosh vaziri Boris Jonson ehtiyot bo'lishga chaqirmoqda. Biz vaksina paydo bo'lishini uzoq vaqtdan buyon kutib kelamiz. Men sizga aytishim mumkinki, bu kutish natija berdi. Ammo yana biroz muddat kerak bo'ladi. Bu vaksina protein nayzalarining oz miqdordagi genetik zanjiridan foydalanadi. U koronavirusning ustini qoplab oladi. Ribonukleid kislota mushakka yuboriladi. U aksil tanani vujudga keltiradi. U shaklidagi protein koronavirus infeksiyasi tarqalishiga to'siq bo'ladi. Begona hujayra o'ldiruvchi T immun hujayrasi ham tug'iladi. Ular infeksiya tushgan hujayralarni aniqlaydilar va o'ldirishadi. Ammo hali vaksina xavfsizligi tasdiqlanishi talab qilinadi. U qancha vaqtga immunitet hosil qilishi noma'lum. Va birinchi bo'lib kimni emlash kerak? Qariyalar uylarining rezidentlari va shifokorlar birinchi bo'lishi tayin. Bu yil kam sonli odam vaksina olishi mumkin. Qolganlarga esa o'sha eski tavsiyalarga amal qilish eslatiladi. Yuz niqobi, qo'lni yuvish va ijtimoiy masofa.